Yo'l chetlariga bir tekisda ekilgan chiroyi hamda muattar ifori bilan o'tganni bahramat etuvchi atirgullarni kim ham yoqtirmaydi. Quva tumaniga yo'lingiz tushsa, mevali va manzarali daraxtlardan tortib gullarning ming turli muattar hididan boshingiz aylanadi. Ayniqsa atirgul ko'chatlari yetishtiriladigan dala maydonida o'zingizni naqd faran atirlari koniga tushib qolganday his qilasiz. Ertaman vohli uyg'onganimda shu dalaga talpinamanda, dalaga talpinaman shu kelishim polyani u boshiga kirib kelishimga bir qanaqadir bir infor taraladi-da. Bu shunday bir shirin hid taraladiki, buni zavqini faqat o'sha tongda kelib hidlagan shu paykalga kelgan odam biladi xolos. Bu atirgullar shunday o'ziga chorlaydiki, tong otmasdan turib kelgim keladi shu atirgullarni ichiga. Ko'chatchilikda boy tajribaga ega quvaliklar atirgul yetishtirish texnologiyasini ham yaxshi o'zlashtirishgan. Tumanning Qaymir ko'chasiga xonadoniga kirmang, gilam to'shalganda ming turli rangdagi atirgullar sizni qarshi oladi. Qalbingizga ajib xush ifor tuyg'ular inadi. Lavhamiz qahramoni Xatamjon Mahmudov ham qariyb 30 yildan buyon atirgul ko'chatlari bilan shug'ullanaman deydi biz bilan suhbatda. Dastlab gullarni hovlimizda yetishtirar edik. Ayni kunga kelib 20 gektardan ziyod maydonda 500 navdagi atirgullarni yetishtirib xorijiy davlatlarga eksport qilmoqdamiz. Daromadi ham shunga yarasha deya qo'shimcha qiladi tadbirkor. Atirgul ko'chatlar yetishtirish bo'yicha ancha oldiga o'tib ketganmiz. Biz navlarni chetdan olib kirib, o'zimizga mahalliylashtirib, ko'paytirilib borilyapti. Endi bu ishimizni mas'ulini bilsa bo'ladiki, bizdan Qozog'iston sotib olyapti, Qirg'iziston sotib olyapti, Tojikiston, Turkmaniston atrofimizdagi davlatlarda shu narsaga ehtiyoj bor. Ularda yetishtirilmaydi-da bu narsalar. Asosiy bozorimiz Rossiya, Germaniya, mana Gruziya, Polsha davlatlariga chiqaryapmiz. Bu narsa bizda rivojlanganidan bu dalolat. Darhaqiqat rivojlangan davlatlarning iqtisodiy taraqqiyotida gulchilik katta o'rin tutadi. Atirgulchilik ortidan Quvada ham ko'plab aholi mavsumiy ish bilan ta'minlangan. Tadbirkor atirgul ko'chatlarini Germaniya, Rossiya, Polsha, Latviya, Ozarbayjon, Gruziya singari davlatlar bozoriga yetkazib beradi. Kelajakda bu atirgullarni shahri misol Gollandiya bo'ladigan bo'lsa, Gollandiyalarga mana hozir Yaponiya kuchayib ketyapti, sort bo'yicha Yaponiyalarga borish niyatlarimiz bor. Endi gektarda 100 ming, 150 mingta atirgul ko'chat chiqadi. O'rtacha 100 mingta gul chiqqanda ham bu 50 ming dollar pul degani. Hozir biz o'tgan yil mana Gruziyaga chiqardik. Endi Gruziyalar kichkina davlat, katta partiyada ololmayapti. Ulardagini hajmi kichkinaligiga 1 dollar o'tkazyapmiz. Agar 1 dollardan hammasini sotadigan bo'lsangiz, gektaringizdan 100 ming dollar pul bo'ladi. Ko'chatchilik, ayniqsa atirgulchilik quvaliklar uchun nafaqat ko'zni quvontiradigan, balki xonadonga baraka va farovonlik olib kiradigan tarmoqqa aylangan. Tasvirga olish jarayonida ijodiy guruhimiz bilan o'zgacha bir quvonch hissini tuydik. Yurtimizda hech bo'lmaganda 20-30 kishining bo'lsa ham ishga, daromad manbayiga ega bo'lishi bugungi kun uchun juda ham zarur. Bu mamlakat rivoji uchun ham, yurtdoshlarimiz hayoti uchun ham muhim ahamiyat kasb etadi.